bozorga yaqin joy hamda qulay lokatsiyadan davom izlab yurgan bo'lsangiz, bu imkoniyat aynan siz uchun. Bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Mana shu binoyimiz, mana ko'rishlaring mumkin. Samon bozor, Raygaz. Bu yerdan kelishingiz Samon bozor va bu yerdan Kiruvdan kelishingiz mana Ozodbek to'yxonasining to'g'risi mana shu binoyimiz joylashgan. Imkon majmuasi. Shuni tepa etaji 2-qavat va 3-qavatlari dom sifatida sotilar ekan. Domga qayerdan kiradi deb so'raganlar uchun shu imkon savdosi. Mana shu Ozodbek to'g'risida shuni mana shu ko'chadan kirasiz. Mana shu yonboshdan kiriladi. Asosiy katta darvoza bo'ladi. Mana bu yerda mana ko'rishlaring mumkin. Va bu yerda sizning xavfsizligingiz uchun kim kira olmaydi. Domofon bilan kirasiz. Xullas, bu domga sizdan boshqa hech kim kira olmaydi. Ko'rishingiz mumkin. Hozir bu yerda ish jarayonlari ketmoqda. Ustalar ishlab, bu yerlarda ta'mirlashyapti. Kafel, traventin shunaqa narsalar qilib borishyapti. Xo'p, kirish joyimiz endi mana shu darvozaxonadan kirganingizdan keyin kirish joyimiz bu yerdan yana bitta alohida darcha qismi bo'ladi kirishingiz uchun. Mana shu yerdan ko'rishlaring mumkin. Remontlari ancha-muncha domdan aqlli qilib qurishyapti. Mana kafellarni yaxshidan o'rnab qilishgan va mana traventinlarni ham juda akkurat chiroyli qilib. Xullas, remontga juda mehr berib ishlashyapti. E'tibor bersangiz, mana rishotkalargacha juda yaxshidan qo'yishgan. Ikkinchida shuni chiqqaningizdan mana bu kaldor hol qismimiz. Qulayliklarni bir sanab ketamiz. Hamma xonadon uchun qo'shimcha uchetchilar alohida qo'yilgan va pajarni hotlar qo'yilgan. Undan tashqari hovlisida 40 tonnalik qo'shimcha havzalar ham bor ekan. Mana shu dom uchun beriladi u ham. Bu yerda 3-qavatga ko'tarish yo'limiz. 2-qavat bilan tanishtirib o'tamiz. Jami 10 ta xonadon bor ekan. Shu 10 ta xonadon sotishadi. 2 xona, 3 xona, 4 xona, har xil xonalarimiz bor. Har bir eshigimizga mana kvadratada yozib qo'ygan. Kelib bemalol o'zingizga ma'qulini tanlab, ko'rib olaverasiz. Xo'p, bu mana xonamizda 3 xonalik ekan. 100 kvadratdan iborat. Mana kirganingizdan bu hol qismi ekan. Remontga tayyor holatda qilib qo'yishdi. Mana shuvoqlar bo'lgan, elektr montajlari 100% bo'lgan mana. Remont qilib bemalol yashasangiz ham bo'ladi. Xo'p, mana bu yerda mana sanuzel bilan hojatxonasi ekan. Sanuzel bilan hojatxona juda katta joylashgan, ko'rishlaring mumkin. Santexnikasi общий bo'lgan, kanalizatsiyalar, glavniy kanalizatsiyaga ulangan. Bu 3 xonalik kvartiramiz. Xonalarimiz ham kichkina emas, katta-katta va tepalariga plita bosishgan. Mana bu katta zal qismimiz. Zalimiz ham juda ajoyib, mana ko'cha tomonga derazalar qo'yilgan. Xo'p, mana bu joyimiz esa oshxona qismi. Ko'rishlaring mumkin. Aytib o'tganimizdek, kanalizatsiya hammasi tayyor holatda. 3-xonamiz. Xonamizni xohlang detskiy qilib oling, xohlang spalni. Hozir 3 xonani ko'rsatdik. Endi mana bu 4 xonalik kvartiramiz. 124,5 kvadrat ekan. Bu 4 xonalik kvartira. Xo'p, ko'rishlaring mumkin, bu hol qismi kirishingiz bilanoq juda ham chiroyli qilib qo'yishgan. To'y va marosimlar uchun stul qo'yib mana bergan chiroyli qilib o'tiradigan joy qilsangiz bo'ladi va mana bu yerda mana sanuzel va hojatxonasi. Bu yerda o'rtasidan bo'lib turib, alohida qilib olsangiz ham bo'ladi. Juda katta joylashgan ekan. Xo'p, mana bitta xonamiz yana mana. Buni chiroyli qilib detskiy xona qilsangiz ham bo'ladi. Bu yana bitta xonamiz. Buni mehmonxona qilib foydalansangiz ham bo'ladi. Xo'p, bu yana bitta xonamiz. 3-xonamiz bo'ldi bu, ko'rishlaring mumkin. Bu yerda ham kattaroq mehmonxona yo spalni qilsangiz bo'ladi. Mana bu esa oshxona qismimiz. Ko'rishlaring mumkin. Oshxonamiz ham aytayotganimizdek hamma montaj, kanalizatsiya, hamma narsalar bo'lgan. Mana bu yana bitta xonamiz, bu 4-xonamiz. Bu xonalarimiz ko'chaning yonboshida joylashgan. Imkon savdosining yonboshida joylashgan. Bu 2-qavatimiz. 2-qavatga chiqqanmiz. Bu yerda hozir mana ishlar davom etmoqda. Ustalar bu yerda hozir kafel-pafellarni bitkazib va traventinlarni boshlashmoqda. Va har bitta eshiklarimiz bergan yozib qo'ygan kvadratlarni. Bu 2 xonalik 64 kvadratdan iborat ekan. Hozir ish qismlarini ko'rsatamiz. Kelganingizda mana hol qismi. Aytib o'tganimizdek, hamma joy elektr montajlar bo'lgan va santexnika ishlari bo'lgan. Bu joyimiz oshxona qismi ekan. Mana bu yerda esa mana sanuzel qismimiz. Mana bitta xonamiz, mana ko'rishlaring mumkin. Remont qilib bemalol ko'chib kelarsangiz bo'ladi. Aytib o'tganimizda tepalariga plita emas, bolalarni yaxshi-yaxshisidan foydalanishgan. Bu 2-xonamiz. Bu domlarimizni narxiga keladigan bo'lsak, narxini 7,8 million deyishyapti. Hozir mana katlavanga ham 8,5-9 million to'lab va uni 1 yil, 2 yil kutib yuribsiz. Undan ko'ra shuni kelasiz, sirazi buni olasiz, remontini qilib yashayverasiz. Bu xonadonlarimizni boshlang'ich 50% to'lab, qolganini esa 36 oy muddatga halolmaslik asosida to'lashingiz mumkin. Agarda pulingiz yetmay qoladigan bo'lsa, agar ipoteka ham qilib beramiz va hujjatlariga o'zimiz yordamlashamiz. Batafsil ma'lumot olish uchun quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling.